Nima uchun American servis turi eng ommalashgan servis turi hisoblanadi? Bugun shu haqida gaplashamiz. Restoran va mehmondo'stlik sohasida American, Russian va French servis turlari mavjud bo'lib, ularning o'ziga xos xususiyatlari va an'analariga ega hisoblanadi. American service butun dunyoda eng ommabop servis turi hisoblanadi. Ikkinchi nomi bo'lsa plated service. Bu degani, ya'ni likopchada tortiladigan servis. Bunda taom oshpaz tomonidan to'liq tayyorlanadi va ofitsiant tomonidan mehmonga likopchada tortiladi. Uzatish qoidasi bo'lsa, tayyor taomlar ofitsiant tomonidan o'ng tomondan beriladi, bo'shatilgan idishlar esa chap tomondan olinadi. Russian service hashamatli va mo'l ko'lchilikni ko'rsatuvchi servis turi hisoblanadi. Taomlar katta-katta idishlarga stolning o'rtasiga bezatiladi. Uzatish tartibi bo'lsa, mehmonlar kelishidan oldin barcha issiq-sovuq gazaklar va asosiy ovqatlar stol ustiga allaqachon qo'yilgan bo'ladi. Mehmon o'z xohishiga ko'ra taomlarni tanlab oladi yoki ofitsiantlar tomonidan ham servis qilinadi. Mehmonlar to'kin sochinlik hissini uyg'otuvchi stoldan bahramand bo'ladi. French service eng oliy darajadagi fine dining, qimmatbaho va klassik servis turi hisoblanadi. Bunda taom bosh oshpaz tomonidan yarim tayyor yoki xom holatda mehmon oldida tayyorlanadi. Bu juda uzoq muddat olishligi mumkin. Minimalizm bu yerda eng asosiy rol o'ynaydi. Ya'ni stolning ustida почти hech narsa bo'lmasligi mumkin. Ta'kidlab o'tganimdek, American service nima uchun eng ommabop servis turi? Bu juda kam vaqtni tejaydi, kamroq malakali xodimlarni talab etadi va umumiy ovqatlanish joylari va mehmonxonalardagi xarajatlarni kamaytirishga yordam beradi. Xo'raka sohasiga oid qimmatli bilimlarni sizlar bilan ulashib boraman. Rahmat hammaga.